Sotuvda AirDevice brendidan yangi model AirDevice Expert modeli sotuvga keldi. Oxirgi texnologiyalar asosida eng zamonaviy talshnamerlardan bittasi hisoblanadi. Buni konkurenti, buni raqobatchisi hozir yo'q desa ham bo'ladi. Qisqacha obzor qilib ketaman hozir. Talshnamerimizni umumiy ko'rinishi, korobkasining ko'rinishi, упаковкасini juda ham chiroyli holatda bo'lgan. Mana bu yerda imkoniyatlari Bluetooth orqali programmada ishlatsa bo'ladi. Ikkita katta ekran, sветовой помощник, rubinoviy datchigi 150 million martaga ishlashga quvvati yetadigan datchik. Отцинковкani aniqlaydi, metallический shpakovkani aniqlaydi. Автоопределение металла, железо, alyumin, svetnoy metallarni aniqlaydi. Kalibrovka talab qilmaydi. Shunday kalibrovkada ishlab ketaveradi. Yuqori aniqlik. Juda ham tez ishlashligi haqida yozilyapti. Bitta knopka bilan hamma funksiyasi ishlaydi. Rusifikatsiya qilingan, ya'ni rus tilida 6000 mikromgacha o'lchaydi. -40 va +50 gradusgacha ishlaydi. Ekrani aylanadi. Eng qizig'i, proshivka chiqsa, proshivka yozsangiz ham bo'ladi bunga. Shu umumiy ko'rinishi. Ichida mana shu narsalar bo'ladi. Упаковкада va temirlari, kalibrovka uchun ishlatiladigan plastinkalari bo'ladi. Talshnamerimizga kelsak, juda ham ajoyib did bilan ishlangan. Ekranlari katta va bu kichkina ekrani ham ancha katta ishlab chiqarilgan Pro Max'larga nisbatan. Hop, ishlashlariga keladigan bo'lsak, 3 xil svetda ishlaydi bu. Plus bunda звуковой помощники ham bor, ya'ni ovoz orqali yordam beradi sizga. Qachonki вторичный окрасni sezganda yoki shpaklovkani sezganda 2 marta, 3 marta ovoz chiqaradi. Mana. Ovozi oddiyda turibdi. Mana bu bitta signal beryapti. Shpaklovkani olganda 3 ta signal beradi. Endi вторичный окрасni olganda 2 ta. Buni funksiyalari orqali raqamlarni to'g'rilamasiz bo'ladi, ya'ni 170 dan 250 gacha вторичный окрас hisoblardi. 250 dan yuqorisiga shpaklovka hisoblardi. Bungacha boshqacharoq ekan. Buni o'zingiz belgilab olishingiz ham mumkin. Tek qo'ysangiz apparat o'chadi yoki bosib tursangiz o'chadi. Garantiyasi butun umrga garantiya beryapti производитель. Пожизненная гарантия. Bunaqasini qayerda ko'rgansiz? Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Hozirgi narxi $160 narx chiqarildi. Optimga ham donaga ham ishlaymiz.